ekan, hurmatli obunachilar, obunachilarimiz ekan, u yo'llarida qo'llarini ko'tarib kuzaymisiz, deyishyapti. Anjonlar sog' bo'lsin. Bu xonasi shiperlar kiygan. Bu orqa tarafdan olinib, uni tomlar yopilyapti. Erta tongdan keldik, endi erta tong ham 10 dan keyin kelyapmiz. Perevaskandan keyin xullas. Bu bunaqam ketdi. Uylarchi kredisi, o'zlari yaxshimisizlar, tanzonlar yasolmi? Kecha videoda ko'rib, juda ko'pchilik maza qildi. Rosa yozishdi kommentariyada, xatamjon baribir o'zingiz o'ningiz boshqa ekan. Videolarda ko'rib maza qilyapmiz, gap bo'lishi mumkin emas deb yozishibdi. Aynan tutunlar boshlig'i yig'lagan, to'ndi shu yig'lagan joyiga ko'pchilik maza qildi. Alloh rozi bo'lsin hamma-hammadan. Tanzonlar sog' bo'lsin. Xudo xolasa, ishlar qizg'in ketyapti. Ertaga shu ovqatlar yaxshi bo'lib tursa, bugun dushanbami? Ertaga seshanba kuni loy bosdi. Xudo xolasa, havo aynimay tursa. Qolmanglar yoppasiga endi. Charchamayapsizlarmi? Yo'q, omon bo'linglar, omon bo'linglar. Qolmanglarmi, obunachilar? Chiqayapmi? Yo'q, rahmat. Qachib qolay yordamga. Shipir olyapsizlarmi? Shipir olyapmiz, shipir. Kam bo'lmanglar, kam bo'lmanglar. Shipirlar olishyapti. Lak bosvoylar, lak. Bu xolasa. Mana, tunukalar ham chiroyli bo'lib o'pti. Ey, mashik, zo'r o'pti-ku. Tunukalar bo'pti mana. Oldiga bir o'pti, shapkalar chiqdi. Xudo xolasa, uy vabshe chiroyli bo'lyapti. Qaranglar mana. Gap bo'lishi mumkin emas. Ko'ringlarchi. Sorunlarga chiroyli qilib joylar qilinibdi. Shu ovqat qilib berayotgan kelinoyimiz ham duo qilib qo'yinglar va shu onalari hozir, ya'ni qaynalari balisada yotibdi xolajonimiz. Abdukarim akamizni kelinoylari, ya'ni yer bergan xolajonimiz. Alloh rozi bo'lsin. Shu xonamizni ham duo qilib qo'yinglar. Dardlariga shifo bersin. Chadaminalari oshib balisada yotibdilar, o'z lechenie olyapti kelinlar. Duo qilib qo'yinglar. Sizlar duolaring, musofirda yurasizlar. Ijobatdan Xudo xolasa. Ye, kam bo'lmanglari. Gap bo'lishi mumkin emas. Yomon ham tez ishlashargani. Choylarni ichib, so'kiladi. Nima? Diva so'kilardan ichib, mana. Diva bu qatdan chiqardi, keyin ismidan chiqib qoldi hozir. Shunaqa gaplar, hurmatli obunachilar, ertaga shu ertalabdan kelaverasizlar, Xudo xolasa, bitta loyda qilamiz bugun. Qumni chaqiramiz. Turpoqni. Turpoq chaqirib, shu ko'cha tarafga chiroyli qilib loyda qilamiz. Keyin shetdan tir-tir-tir-tir qilib Xudo xolasa vizillatib bosamiz loyni. Endi havo yaxshi bo'lib tursa albatta. Xudo xolasa shuning uchun albatta obunachilar duo qilib turinglar, havolar yaxshi bo'lsin. Vey! Yarmigacha ochiq, chiq. Vey! Bitta chiq. Vey! Bitta chiq. Vey! Bi tonga o'ralashib bo'ladi deyapti. Voy ustoz, qiyin ekan to'n kiyib yurish. Oho! Formela usta? Chiqsam bo'lamanmi? Evet çıkıyor ne ya kendini? Allah. Kıyı kıyı. Öyle bala. Kınar kolas kıyı. Kınar kolas kıyı. Kağıt. Kola ya homela homela. Baştan düşmeye koyuyorum ben değil mi? Ana. Umutlu mu nasıl? Çıkıyor oğlum. Nasıl kadar? Bak otu olsam en de. Sekin sekin. Kaçıyla anlar otup teyle urulup etme. Sekin sekin. Ana. Umutlu mu nasıl? G'ayratim jo'shib ketdi, to'g'risiga usta kelar ishlashayotganini ko'rib, pastda turgim kelmadi. Hech ha kelar, ha kelar deb tursam ham tepada turay. Miqa berib tursam ham-da? Ha, miqa berib tursam ham. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dinsa, sog'lamasmi? Yo'q, tepada yurishdi, mazada lekin tepada yurishdi. Gaptiqaringlar, vagondagi oilada, sarson bo'lgan oilada, inamnikida juda ko'p joylardan mana shu tepada yurib syomka qilganman, lekin endi mana shu kelganda mana shu yurib tepada yurib Çünkü aş nasıl? Xudo xolasa keyingi, keyingi Xudo xolasa preytlarda bevala bizga o'sha bunday qilib yurish nasib qilsin aka. Ha. Ustaga olmayman endi. Salom. O'tayapti. Voy, kabulni ko'tarsa bo'ladimi? Bosh ko'tarsa bo'ladigan joyi bormi san metdagi? Ha, ana. Shipirlar hammasini olib olsinlar, sin qopda, to'pda. Ha, u hojatxona ikkita u. Nechta keldi shipir? Hali bilata olmaymi? 76 ta. Nech puldan olgan?
Yürüye çabınasını. Arasını al çabını kılıp. Ve bana zardev oğulları çiğ zardev oğulları indi bunu. Nima da yapamız? Zardev oğul Türkiye'de yok bu oraya değil mi? Zardev oğul da kışta yapar dedim. Ya bir yalı kışta bu mu? Medla oraları mı? Ya bir yalı kışta bir yalı indi Frantol. Frantol Türkiye'de yok bu oraya değil mi? Hadi indi Türkiye'de kapağımız da bu olsun. Ablak karab. Ablak karab. Ama Kürcay'da açık kola yaptı ama inanam ki de hemen açık kola. Valla bop dursa o da arada bop gider. Ve usta siz bana soruşa mandatı ile hapsından tüketiyiniz gani. Hasta yok. Hasta yok. Hasta mı deyiz? Ay konu atan ne olsun? Halka deyiz. Kıymetli abunesiler. Ana Hunkarayla göz aç. Kullarının dertli olmasın. Şu usta gelenimiz dua koyuyorlar. Ve yettiler yettideki gelme. Yettiden beri şipir oğlamız ha. Şipir çürdük şipir oğlamız. Bop da dua koyuyorlar. Manu açık ocağı yormuş kılıksın mı? Var var. Teymaş geliyor bunda. Umumdan. Tekürat'ta tökten ot balasından, tök balasından, su balasından. Pas geçişimiz sıkını çaydı içip kayıt çıkarmış. Teyze teyze düşüp çıktıkları yetmedi diye diyor. Açık ocağı ile. Tekürat'a çay ocağı borarsın lan. Tepe gel. Almış kılıp gelin tondu. Makalaş gelin ora bırgıtlarmış. Tamam. Doğalasa keçkeçe yok oramıza. Usta. İki saatte bulalım. Bu masam koyanıya tuvalet kurarken usta. Bugün. İki saatte bulsa tuvalet kuruşumuz gereği. Şimdi usta gelip bu ahmette biz bu bar büyükte. Birinci oz tuvalet kuruş gereği de oz aslında. Doğru mu usta? Birinci oz tuvalet kuruş gereği de. Mal şimdi ahır ağda bulsa hem bir aşkı tuvalet kuramız. Aşkı külman aldı ya usta da etmek için. Çoğal kılıç silah kabili okuyken işte bu var. Çoğal kılıç kep çoğal kılıç da tuvalet kuramız. Şu çaşa geriye kılını uğradı da şu çaşa geriye ünitazdan koyup durup o kenar izlesi yapış böyle uğradı. Mazda olsa gerek pasta yürüş. Mazda geldi ya. Mal mal mal. Şuna kadar yapılıyor bu nasıl indi. Ama ya bu işin bitmez. İşlemeyin, hatam canı izi ihtiyat kılı indip cüda köpçülü ayeti yaptı. Bir cahide turuş juda qiynagan da hali ishlamay turish ishlayotganlar ko'rib ishlamay turish. Bitta obunachiz bor aka, mahnaqa suvlarda olib ketishib ketdik yo. O'g'il? Ha. Duo qilib qo'ysin. Alloh razi bo'lsin. Turarsan, turarsan. Turarsan, muzday ekan. Endi bilasizmi? Muzday ekan, muzday ekan. Shuni ham bilmaysizmi? Endi ilishim mumkin, prosta muzday ekan. Kulbani tomini qaranglar, hurmatli obunachilar, birorta butun shipir yo'q. U chekkada jicha butun rog'i turibdi. Bu ham butun emas, usta. Bu chekkada butun emas. Qaranglar, vabshe mayda chuda. Endi hali imkoniyati bo'lmagan. Endi haftasiga shu odam, misol aytib o'taman, ashu bozorga chiqib, ko'kat olib sotib, o'sha 200 simdan foyda qilib har bittasidan o'sha 10 ming, 15 ming, 20 ming topgan odam, endi 20 ming er xotin topishgan bo'lsa, bu ikkita bozorda 40 ming bo'ladi. Haftasiga 40 ming pul topgan. Endi o'z oddiy misol o'ylab ko'ring. 4 ta non hozir er xotinga bir kunga yetmasa kerak. 4 ta noningiz oddiy misol 10 ming so'm bo'ladi, 2.5 mingdan bo'lganda. Endi bu degani 4 kun yashaydimi? Faqat non yesa. Endi ovqat yeyish kerak, sig'jon. Kunda bir mahal bo'lsa ham usta. Bo'l aytgan ekan, mana Allohga o'sha aytgan nidolari borgan ekan, mana biz sababchi bo'lib, mana shunchalik sizlar tufayli shunaqa bo'lyapti, mana Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Shunchalik mana shu tomlar, mana shu tarnovlar, g'ishlar, sementlar, hamma sizlar tufayli. Sizlar qo'llab-quvvatlab, shu o'zlaringdan orttirib, musofir davlatlarda suvdimi ishlab yurib, o'zi vatan qilgan borgansizlar. Men sizlarni juda tushunamanda. O'zi vatan qilish uchun, oila boqish uchun, kimdir mashina olish uchun, kimdir o'sha uylanish uchun boradi akalarimiz, opalarimiz bo'lsa, o'sha farzandlari uchun, farzandlarini onasinikiga tashab, Turkiyaga, Rossiyaga borib halol mehnat qilib topayotgan opalarim bor-da. Misol, vatan qilaman, bitta bir xonali dom bo'lsa ham, ovosam, ash bolalarim bilan ota-onamnikida yashamayman, o'zimni vatanim bo'ladi deb ishlayotgan opalarim bor. Alloh rozi bo'lsin barcha-barchalardan. Shu o'zlaringdan orttirib ehson qilyapsizlar. Xudo xolasa sizlarga Alloh o'zi ajrini bersin. G'oyibidan bersin, Xudo xolasa.
Ya assalamu aleyküm. E pasta turalmadın doğrusu. Tepeye çıkıp oldu ha ki. Ben konu kaynağı yolunu açtım Murat'tan. Konu kaynağı yolunu açtım. Ya usta oldu. Turunu kirk varıp ben ki. Koktuğumuz ben. Şöyle kılıp. Dumala bir oldu. Hazır dumala. Ya dumala. Dumala geldi. Şipir kokan yazdım. Ha şipir kokan çıktım. Bablas. Sen. Ha? Ne? Bora gençlikten. Sen koşulsun da çıktım. Şimdi usta gel ateşasını verirse. İşte bu senin korkuşun. Aya hurmatlı aburacılar, ustaz beyge, kondus hep beyim ala dumbalap yürüp içtim ya. Ana olasak. Çünkü kimlerini asrak, size kiyo gelmez ala ustaz. Ama ton hakikatte yaraştırdı yazışıptı. Rahmet. Ama ıssık tutarken usta seriyoz mu yaptı? Geç kim kemiği kaldı da perevaske yendi. Tonda kirme, üyat ola adıdıp durup. Şuna perevaske ya, hani bari sen yaşın gittiğe borgen de. Geç kim kemiği kaldı. Kanlıyordur. Erindim de sıkına tırıp ağzı. Geçen ben anladım yani. Şuna iyi çıkırsam doktorlar küz atadı ki bana pasta yendi. Doktorlar eti yaptı. Ve ton kaynağı anorakem bir rasim yol taşıyımız diye şey yaptı. Yer gelse de yer çıkırsın. Yok he. Ha 10 yer gelsin. Az görmesin de yok. Ya bütün bu ustazım ki yiyen tavari ton. Anca mücasın yiyen hali şagirdleri ki yiyen yok. Ustazlık oludan ton. Aytık bey mahtan oğlu. Ha gele. Birinci bor Anvarjon Oxunov, ya'ni ustozimiz birinchi bor menga to'n kiygizdilar. Maqtam ola. Bitcha. Aylanib qo'yinglar bir aylanib. Ana. Tushib qolmay aylanaman hozir. Tushib qolatay, barvotni taxta. Ha, kelgan usta. Qanlar? Usta. Nechi kvadrat ketardi kardon? Kardon 70 kvadrat. Keyin qoraqog'ozdan solamiz usta. Yo, kardon yo, qoraqog'oz ketdi. Yo kardon yo qora qog'oz. Kardon tepasidan anu loy uyib top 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 pat pastga. Yo'q. Bo'lmaydimi naqa? Kardonlar katta qilib oldi, 1 santimetr. 1 santim. Qopdan savolsa bo'ladimi? O'z kardon yonida turibsiz-ku, jon bo'lgan kelsa. Bir aka beraman deganidilar-da, Muhammadjon akam olib beraman men dedilar. Alloh rozi bo'lsin. Qora qog'oz ham solaylimi yo? Yo, hali qoplar bor-ku, sementni qoplar. Sement qoplari bor-ku. U yetadimi? Bittasini olgan yaxshi. Ha, bittasini olgan yaxshi. Ikkovini olgandan ko'ra ashini puliga yaxshi bu fikr ham to'g'ri. Yo'q. Qachon boshlaymiz shifr qoqishni? Bo'lmasam. Boshladi shifr. Endi bo'lsam bir hafta qoqaylik. Sevaman deb chiqsam uning yo'liga radita qaydar
Hurmatli obunachilar, g'ayrat ko'plik uchun chiqib qarashmadim bo'lma. Ishlayapsan, otam bo'lsa to'kib yurmanglar yana. Qarashmadim, prosta homiylarga chiqib bir qator so'rashib akalar bilan hozir kiraylikchi mardona ayol kelib osh qilyapti ekan. Men xabarim ham bo'lmabdi. Nima qo'yishmabdi? Ustoz to'nini qo'yib qo'ygan ekan. Yo'q. Qo'yib nima qildi? Ha, ustozniki biligi uchun mazza qilib yurganman. Qati yurasiz. Qora akamiz kelibdilar, 10 kun kelgan akamiz, Alloh rozi bo'lsin. Suvlarda, bunaqa suvlarda, 5 litrlikda suvlarda olib kelibdilar. Shu ustalarga ertaga loy bostiga bora olmaymiz biz, deb qanjonlar sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin, duo qilib yasinlar va osh bo'lyapti, mana mardonalar osh qilyapti ekan kelib. Kegan, yana bir narsani aytib o'taman, hurmatli obunachilar, Shipirga Mansur akamga bir akamiz musofir davlatda ishlab yurib, ismini lozim esimdan chiqdi. Mahammadjon akam bir ikkilar onalarini haqiga duo so'rab, shu Shipir uchun 20,000 rubl pul chiqarib olgan ekanlar Mansur akam kartalariga, o'sha mani kartamga o'tkazib berdilar. Shunga qo'shib yana bir akamiz bor edi. Shu proyektni boshlaganimizda 100 dollar kartaga chiqarib beruvdilar. Shu Shipir uchun ishlatinglar degan edilar. O'shalarni qo'shib, xudo xolasa mana bugun Shipir olib kelindi. Shipirda aytganimiz chiqarib olaveruvdi. Hozir borib, o'sha pulni berib kelamiz. Shipirni ham 76 ta Shipir oldik. Endi bu kuni borganimizda 43 mingdanmi, 44 mingdan dedilar. Hozirlar qilib berdilar shekilli, menimcha borib va tualetga tepasiga, tomiga material olib kelamiz. Shlaka bulik bor va bugun zardevor turpo somonlar qilamiz. Ya'ni turpo bilan somonni olib kelib qo'yamiz, zardevorga g'ishtni aytishsa, ustiga g'ishtni ham olib kelib, urib, xudo xolasa ertaga hasharga, seshanba kuni hasharga, ya'ni tayyor qilib turamiz. Juda ko'pchilik kelaman deb kommentariyada yozibdi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin hamma-hammalaringdan. Yana qolaversa, Muhammadjon akamiz, ya'ni Andijonli akamiz korobka ehson qilib olib beraman. Sog'a ikkita bugun dedilar, xudo xolasa ketib qolsa, bir duo qilib yasin u akamiz ham. Xo'sh bo'lyaptimi, xo'sh? Alangada. Yo'q, buni alangada. Ertaga loy bosdi. Xudo xolasa bitta chiroyli qilib endi ko'payib ketishi mumkin odam osh qilamizdi. Osh chiroyli qilib bir akamiz ustalarga pul chiqarib bergan edilar, o'sha nima deydi? Chiroyli me'mor qiling ustalarni deb va qolaversa tom ustalarni kecha kommentariyada tushunmay boshqacha gaplar yozishibdi. Bu hali parod qilgan ustalar emas ular. Bu yangi ustalar. Boshqa kelishdi, ishlari vaqti tekizagan aka. Vaqti zo'ragan. Menga yo'q, 2 kunda 3 tonni yopib bo'ldi. Bunaqasi yo'q, to'g'risiga. Bir kun abetdan keyin kelib ishlashdi. O'sha to'sinlar tashlab olishdi. Ettasi mana bugun yopib bo'ldi, o'sha abetgacha. Demak, 2 kunda yopib qo'yapti tomni. Boshqa 3 xona uy tomni yopib qo'yapti. Vaqti zo'r ishlasharkan, tez ishlasharkan. Bizga o'zi ashnaqa ustalar kerak edi, tez-tez ishlab-ishlab pulini olib, qozon qilib berib yopib tushib ketsa, biz ham qozon bilan, biz ham tezroq topshiramiz, ular ham tezroq pulini oladi. O'zi ertaga ko'p osh qilmoqchi ekan-da. Necha kilo qilyapsiz kunlik? Kunda 2 kilodan qilyapti-ku. 2 kilodan? Ertaga 4 kilo, 5 kilo qilib yuboradi-da. Endi odamga qarab, men bilmadim, kelaman deyapti-yu, endi men kesa hisobda, o'shaning ertalab bilinadi-da bu narsa. Ertaga o'sha loyda somon bilan o'z tupoqda olib kelib, loyda kattalabda qilinsa, xullas bu xolasa odamga qarab turib, boshlaymiz. Ustakalarimiz ham o'zimiz yordam qilamiz aka deyapti. Shu. Kelgan bir akamiz bor edilar. Bek barakada ishlaydigan akamiz, Alloh rozi bo'lsin, Umid aka. Shu akam bir kelib aytadilar, shu remontiga nima kerak bo'lsa, men beraman, rotma, shpakilovka, emulsiya beraman degan edilar. Shuning uchun akamizga aloqaga chiqaman, xudo xolasa ishga Turkiyaga ham odam tashlashimiz kerak, rotma. Ya'ni rotma qilinadigan u qana bo'lib? Qatardan. Yo'q, oldin ashna qilinadi. Bu qataraplarni ham qilib olsak, ha, ishga Turkiyaga, deb pol patologiyada qilinsa, xudo xolasa. Mana bir xonasini deyaptilar, ustoz endi mablag' ham sizlardan bo'ladi. Shuning uchun qo'llab-quvvatlab turasizlar, kommentariyalar opsiyonida kartalar qoldiryapman. Qo'llab-quvvatlab shu bir xonasini bo'lsa ham chiroyli qilib bitkizib, olib kelib qo'ysak, Alloh rozi bo'lsin hamma-hammalaringdan. Shu bosh pishdimi? Agarotlarni o'rnatdik, qilib bo'lgandan keyin tomlarni yopilib bo'lganda keyin o'zi og'irishib. Mayk berasan yo'q. Agarotga endi hozir chiqdi, bolgarskiy pomidori, kecha bo'lsa bir qator pomidor, bir qator bolgarskiy, bir qator shu yetkazgan ek beraman. Mana mardona ayol, demak, chopib, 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 chopib
Tanjonlaring sog'mi? Yaxshi dam olib turdilaringmi? Hammaga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Nimalar bo'lyapti? Qaysi tarafida? Kecha ular rosa gapirdi, to'ndi, o'sha yig'ladi. O'tishdimi hozir o'rnashib? O'tishdi. O'tishdi, rahmat. Yana o'tinglar. Bizga barimiz keyin. Osh bo'layapti. Yaxshi, siz sog'lomsiz, aka. Ustoz telefon qilyaptilar. Bu narsalar gaplashib olay, yana davom ettiramiz. Olmayin qoldim ko'zim shunchaki ekan udar Bir qarab tushdi ko'zim aytmoqqa yo'qday so'zim Ololmayin qoldim ko'zim shunchaki ekan udar Udar, udar, telefoni ham udar Udar, udar, mashinasi ham udar Udar, udar, gaplari ham udar Udar, udar, qaddi-qomati udar Taqir tuqur malak dayin johon xur taqdirimga ming shukr jilmayishi ham udar poshnasi taqir tuqur malak dayin johon xur taqdirimga ming shukr jilmayishi ham udar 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 telefoni ham udar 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 mashinasi ham udar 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 gaplari ham udar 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 qaddi qomati udar Mashinasi ham udar U kelar qora mersda Boyvatcha ekan chista Borolmayman matizda Mashinasi ham udar Udar, udar Telefoni ham udar Udar, udar Mashinasi ham udar Udar, udar Gaplari ham udar Udar, udar Qaddi-qomati udar Qo'llarida iPhone har kuni ko'rsaydim uni qanday aytaman buni so'zlashlari ham udar Qo'llarida iPhone har kuni ko'rsaydim uni qanday aytaman buni so'zlashlari ham udar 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 telefoni ham udar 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 mashinasi ham udar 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 gaplari ham udar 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 qaddi-qomati udar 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 telefoni ham udar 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 mashinasi ham udar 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 gaplari ham udar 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 qaddi-qomati udar Obunachilar, tom yopildi. Bugun mana Xudo xolasa ko'rdiring, mana turpa olib kelib tushdi. Hozir somonga ketishdi. Somonni olib kelinsa, turpoq bo'ldi va hozir masalaga aytadigan bo'lsam, korobka ham keldi. Bir akamiz berib olibdilar, Alloh rozi bo'lsin. Shu akamizdan duo qilib qo'yasizlar. Xo'p, chipir qoqildi, korobkalar keldi, somon kelyapti, turpoq keldi, zish keldi.
daholisa ertalabda zardevorni urgun loy boy bo'lib bu hasharchilar kelgungacha zardevorni urib chiroyli qilib loyga tayyorli karokalar solib loyda chiroyli qilib bosib olamiz. Keyin undan keyin xudo xolasa ishga turkasi, ya'ni tez kunlarda final xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turasizlar, Alloh rozi bo'lsin. Endi birinchi proyektim shaxsan mustaqil birinchi proyekt qilib shu oilani uyli qilamiz deb sizlar bilan birgalikda ko'pchilik talab va takliflariga bino Xotamjon boshlayin biz siz bilan deganliklaring uchun xudo xolasa boshlab mana shunchalik bo'ldi. Xudo xolasa endi bundan keyin ham qo'llab-quvvatlab tursanglar, bir xonasini bo'lsa ham o'sha ya'ni kulbadagi raisni qo'shnisi, o'sha rais buvamiz qo'shnisi mana shu kulbada yashashayotgan bo'lgan. Endi xudo xolasa mana yerga tualet qiladigan bo'ldik. Chiroyli qilib mana shu yerda tualet qilamiz. Kanalizatsiyasini olib shu mana yulab qo'yilaveradi. Menga ustoz aytmoqchi, agarot qilib, chiroyli qilib, agatlarni olib, tamillarni bodring, bolgarskiy qilib chiroyli qilib ekib qo'yamiz. Pullarni rashid qilib berdik va sizlarga yana bir narsani aytib o'taman, hozir daftardagi yozib ketyapman rasxodlarni, albatta video final kuni chiroyli qilib finaldan keyin отчёт topshirib beriladi. Hop, shunaqa qilib отчётlar topshiramiz xudo xolasa kuzatib borsanglar. Endi nima deydi? Ustakalarimizga ham rahmat. Ko'pchilik duo qilyapti, Alloh rozi bo'lsin hamma-hammadan. Shuning uchun qo'llab-quvvatlab turasizlar, barcha-barchaga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Hozir kamchilik qolmadi, ma'lumcha. Ertaga xudo xolasa, ha, aytgandek Devzara guruchida ustalarga va'da berib qo'yadim. Har kuni alanga guruchida oshiq beryapti edik. Hazillashib Devzarada qilasiz deyishdi. A bo'ldi, loy bosdikim Devzarada qilib beramiz deb. Endi ertaga mehmonlar keladi. Xudo xolasa ustoz Mansur akamlarni ham hasharga aytganmiz. Kelishsa agar shu chiroyli qilib Devzara guruchida bitta chiroyli osh damlaymiz. Mana shu yerda mana foriga mashga joylardi qilib xudo xolasa mana shu yerda chiroyli qilib mehmonlar qilib kimki kelmoqchi bo'lganlar bo'lsa bemalol kelaverasizlar. Povar ham kerak, bitta zo'r osh qiladigan. Kelib uka o'zim qilib beraman deydiganlar chiqib qolishi mumkin, shuning uchun aytib qo'yayapman. Ertaga seshanba kuni, ya'ni kelib mana shu yerda qozon o'choqlar bor, ana yerdan olib chiqamiz. Chiroyli qilib mana shu yerda oshni qilib, loy bostilarni qilib, shu yerda chiroyli qilib kuzatamiz xudo xolasa mehmonlar. Keyin shag'al ham olishimiz kerak ekan zinaga, mana shu yerga zina qurishimiz uchun shag'al bir zilda ketar. Endi hozir yerda bitta zina, uni keyin yana bitta ayvonga chiqadigan zina qilib qo'yamiz xudo xolasa. Endi ana yerda sement bor ekan, ortib qolgan o'sha sement borligi uchun o'sha shag'al olib kelib qo'yaveraylikmikan deb turibmiz. Shuning uchun hurmatli obunachilar qo'llab-quvvatlab turinglar. Endi birinchi proyektim xudo xolasa sizlarga ishonib mana shu oilani baxtli qilaylik, xursand qilaylik. Chunki bu insonlar mana boshida videolarimda aytib o'tganman, haligi nima deydi? Xursandchilik, bunaqa marosimlar ko'rmaganda bir chiroyli qilib xatmi Qur'on qilib, chiroyli qilib topshirish nasib qilsang, iloyim qo'llab-quvvatlab turinglar. Kartani opisaniyada va kommentariyada qoldirib ketyapman. Shlaka blok mana tualet uchun 200 ta olingan. Shu 200 ta shlaka blokda shu tualetga mana shu tom yopayotgan ustakalarimiz o'zimiz qurib beramiz. Mayli, Alloh rozi bo'lsin. Mana shu ehsonga bo'layotgan boshqa joyda ish qilyapti edik, lekin iltimos qilgandim, mayli uka, mana shu ehsongalik uchun mayli o'sha ishimizni tashlab bo'lsa ham qilib beramiz deyishdi. Shu tom yopgan ustalarni ham duo qilib qo'yinglar, Alloh rozi bo'lsin. Eshikka keladigan bo'lsak, o'sha gap. Chiroyli qilib oshiq moshiqlarni mana qo'shni aka svarka qilib beraman, to'rtta oshiq moshiqini chiroyli qilib svarka qilib beraman deyaptilar. Svarka qilib bersalar, bitta shilib turib bolgarkada chiroyli qilib kvaska qilib qo'yamiz. Qonetlarimiz suvmi, nimadir bu narsa. Endi bu temir mustahkam deyapti, ustoz ancha xizmat qiladi. Endi bundan turishiga ishonmanglar. Endi Abdugarim akam jismoniy imkoniyati cheklangan bo'lgan, 1 metrdan og'ini ko'rmaydi. Endi hali qaray ko'radi, odamni taniy olmaydi. Shuning uchun nogiron, ikkinchi guruh nogironlik haqida naqasi ham bor. Agar hali ko'pchilik yozibdi-da, akani soppa-soqku, soppa-soq turgani bilan yoshi katta. O'sha ikkinchi guruh nogironi ko'zi ko'rmaydi, ayoli esa gapira olmaydi, tili chuchuk. Hattoki mana og'zidan ham tishi yo'q, protezda. O'tgan safar Ayvon akam cho'ntagingiz degan tishingiz taqib yuring dedi, kecha borsak taqib yurib ketgan. Suv kirib kelgan metro. U chiroyishdagi suvda jicha narvoqda xudo xolasa u akamiz santexnik o'zimizni tutunlar boshlab, shoqil ko'chirib beramiz. Shunaqa gaplar endi. Hurmatli obunachilar, bo'lmasam bizdan yiroqlashmaysizlar, o'sha gap. Hamma anjonliklar xudo xolasa kelaman deganlar bo'lsa yoppasiga hasharga ertaga kelsanglar, mana shu chiroyli qilib mehmon bo'lib, mana shu chizlasini aytaymi, seshanba 16 bo'ladimi? Bugun 15mi? Ha? Ertalab 15 edi.
Naha 15-16 günü seyşembe günü hamma haşar gel. Erta bo'ladi. Xudo xolasa. Bugün video chiqaramiz kechpay. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz bilan bizdan yiroqlashmaysizlar. Rahmat hammaga. Hay.